Assalomu alaykum, hurmatli televizor o'quvchilar. Yaxshimisizlar? Men program riyasatchisi Prat Yurunqashuliman, Pashtovi Germaniyaning Myunxen shahridagi Sharq Turkiston informatsion markazi tomonidan tasdiqlangan Uyghur televiziyasining bugungi xabarlar programmasiga xush keldingizlar. Sharq Turkistonning yerlik dehqonlari, ishinchi amga kuchlari degan nom bilan Xitoyning ichki o'lkalariga surgun qilinayotgan shu kunlarda Xitoyning ba'zi o'lkalari Sharq Turkistonga ishchi degan nomda Xitoy ko'chmini yotkashni jiddiylashtirmoqda. Masalan, Xinjiangisning 4-ning 24-chi kuni xabar qilishicha, Gansu o'lkasining ma'un boshlig'i Shijun boshlig'idagi Gansu o'lkalik amgak mulozimati iqtisodiy tekshirish o'miki 4-ning 21-chi kuni Urumchida Otin rayonlik hukumat va Bingtanning rahbarlari bilan amgak mulozimati jihatidagi hamkorlikni kuchaytirish haqida suhbat qilib bo'lgan. Gansu o'lkasining ma'un boshlig'i Shijun ziyorat jarayonida qilgan so'zida o'tgan yilning oxiri qadar Gansudan Sharq Turkistonga ishlash kelgan Xitoylarning sonining 610 ming nafar yetkanligini, bulardan 400 mingdan ko'prog'ining Bingtan qarmog'ida ishlayotganligini, Gansulik Xitoylarning bu jarayonda 2 milliard 100 million yuan kirim qilganligini bayon qilgan. Il axborot to'rining 4-oyning 18-chi kuni xabar qilishicha, navbatda butun oblast bo'yicha 25 advokatlik punkti 163 nafar advokat bo'lib, bularning ichida faqat 23 nafari osonlik millat advokati ekan. Ammo yuqori xabarda bu 23 nafar advokatning milliy tarkibi haqida izoh berilmagan. Mazkur xabarda bayon qilinishicha, navbatda il tavasida yerlik millatlardan bo'lgan advokatlarning sonining ozligidan bir advokat kuniga bir qancha deloni biroqlik qabul qilishga majbur bo'ladi ekan. Garchi osonlik millat advokatlarini tarbiyalash kurslari ichilgan bo'lsa-mu, ammo yerliklar advokat bo'lishni ancha qolib ketmaydi ekan. Sharq Turkistonda o'z oldig mustaqil xonadonlik qurib olgan Bingtan qarmog'idagi turmalarda ko'plagan Uyg'ur mahbuslarining qamalib yetayotganligi hammaga bilinib kelmoqda. Ammo Xitoy hukumatı yerlik mahbuslarning Bingtan turmalariga qamalganligini boshini oxiri inkor qilib kelgan. Bingtan turmalarida faqat Bingtan tavasidagi jinoyatchilarning qamalganligini ilgari surib kelgan edi. Ammo yaqinda ilgizda e'lon qilingan bir parcha suratli xabar Xitoy hokimiyatining soxtapazligini o'tirib chiqarib turmoqda. Mazkur xabarda ko'rsatilishicha, 3-oyning 27-chi kuni Bingtanning ilida turishliq 4-chi diviziyasi sot mahkamasining sotchilari Qo'rg'as bo'zira o'zlashtirish turmasiga kelib, bu turmada yetayotgan Turg'un Juma ismli mahbusga qorato qonun tashviqoti ilib bo'lgan. Xinjiangisning 4-oyning 25-chi kuni xabar qilishicha, Otin rayonlik yosh va o'tir yosh vatanparvar diniy zotlarning 5-chi qator qarorlik kursi 4-oyning 23-chi kuni Urumchida boshlangan. Otin rayonlik partkomining doimiy hay'at a'zosi Shavkat Emin bu qitim kursning dars boshlash marosimida qilgan so'zida diniy zotlardan dinni sotsializmga moslashtirish va dinni sotsializm uchun xizmat qildirishni alohida talab qilgan. Yuqori xabarda ko'rsatilishicha, Otin rayonlik hukumat 2003 yildan e'tiboran siyosiy jihatdan ishonchlik va siyosiy ongsavisi yuqori bo'lgan bir turkum vatanparvar diniy zotlar qo'shinini yetishtirib chiqish maqsadida Urumchida vatanparvar diniy zotlar kursini tasdiqlagan edi. Mayatda bo'lsa, Xitoy hukumati tomonidan tasdiqlangan bu kurs o'z millatidan va imondan tinishdan bosh tortmaydigan bir turkum qizil pochoq cholli mollani yetishtirib chiqish maqsadi tasdiqlangan bo'lib, bu kurslarni puturgan qizil pochoq cholli molla har qaysi rayonlardagi nuqtaliq masjidlarga imom mazlilikka tayinlanmoqda va ular masjidlarda jamoatga kompartiyaning siyosatini tashviq qilmoqda. Xitoy hokimiyatining Sharq Turkistonda iqtisodiy jihatda Xitoy ko'chmanlari bilan yerliklarga qarata tarixiy siyosat yurgizib kelayotganligi, bu rayonda turmush saviyasi va iqtisodiy kirim jihatda Xitoylar bilan yerliklar o'rtasida ikki qutbning shakllanishiga sabab bo'lmoqda. Masalan, Urumchi kashkizning 4-oyning 24-chi kuni xabar qilishicha, bu yilning 1-chi faslida Urumchi shahar aholisining kishi boshiga to'g'ri keladigan oylik hisob kirimi tunchi qitim 1000 yuandan eshib 1100 yuandan ko'proq ketgan va o'tgan yilning o'xshash mazgilidagidan 15.169% oshgan. Ammo Xitoy hukumatining rasmiy statistikalarida Qashqar va Xotan viloyatlaridagi yerlik dehqonlarning kishi boshiga to'g'ri keladigan yillik hisob kirimi oran 1000 yuan atrofida ko'rsatilmoqda.
Qashqar gazetasining 4-iyunning 24-kuni xabar qilishicha, navbatda Qashqar viloyatida har qaysi oliy va o'rta texnikum maktablarini bitirgandan keyin ish topolmay jamiyat ehib yurgan yoshlarning soni shiddat bilan ko'paygan va hozir bu masala Qashqarning eng jiddiy ijtimoiy masalalarining biriga aylanib qolgan. Masalan, o'tgan yili Qashqar viloyatidan har qaysi oliy maktab va o'rta texnikum maktablarini bitirib qaytib kelgandan keyin ish topolmaganlarning soni 800 ming nafar bo'lib, oldingilarni qo'shganda ularning umumiy soni 27 mingga yetib bordi ekan. Yuqori xabarda ko'rsatilishicha, ularning ko'pincha nomrod oilalarning farzandlari bo'lib, vaqtida ish topolmagachqa turmushda jiddiy qiyinchiliklarga duch kelgan. Shunga har darajalik xalq ishlari tarmoqlari bu yoshlarga ish topib olguchi bo'lgan orliqda jon berish uchun ma'lum miqdorda sadaqa tortishga boshlagan. Bu xabarda yoshlarning milliy tarkibi haqida izohat berilmagan bo'lsa-mu, ammo vatandan kelgan inkoslarni ko'rsatilishicha, ularning hammasi tugidak Uyg'ur yoshlari bo'lib, hukumat tarmoqlari ularni siyosatni ishonchsiz, xanzuchini ravon bilmaydi degandek bo'lganlar bilan shaxqobil qilishni rad qilgan. Hozir Qashqarning butun hukumat tarmoqlarida va qirxonlarda ishlaydigan ishchi xizmatchilarning ko'pincha Xitoylardan iborat. Shinjang televiziya stansiyasi to'g'rining 4-oyning 23-kuni xabar qilishicha, bu yilning oldingi faslida Sharq Turkistonning yezlaridan ishchi amgak kuchlari degan nomda boshqa yurtlarga ishlamchilikka yuvatilganlarning umumiy soni 195 ming odam qatimga yetgan bo'lib, Xitoy hukumatining bu jihatga yillik planining 33% o'rinlangan va tarixdan buyonki eng yuqori saviyaga yetgan. Bularning ichida Xitoyning ichki o'lkalarga ishlamchilikka yuvatilganlarning soni 18400 nafar ekan. Bularning ichida faqat Qashqar viloyatidan evatilganlarning soni 6044 nafar ekan. Hurmatli huzur ko'ruvchilar, yuqorida xabarlar programmasini diqqatingizga sundik. Ko'ngil qo'yib, o'g'lingizga rahmat. Keyingi qatimliq programmamizni ko'rishaylik. Xayr-xo'sh.